agar Mirkomil Musayev jamoada, umuman san'atda yana keyinchalik faoliyat yuritishlari uchun agar Parijga piyoda borib kelish kerak bo'lsa, men borib kelardim. Kulak samastı, ben üstümden köp külüp anaklarken, lakin ben hiç kulak samastı. Hay onu kesip şu, nonu şu, kıladı değil mi hazırlanan? Aa, eskilerde bu arada, zulen davada kıynardık, ezildik. Bu nasibeyken değil, nasibe şubet geçenken. Yig'lamayman deb har kuni aytayapman, iloji bo'lmayapti. Haligi nima kutishyotuvdi? Kaniza yig'ilgan Hazil Yulduz Usmonovaga qilinishini kutishyotuvmi? Nimani kutishyotuvdi? Jalay oyoq yoshligimni To'g'risini aytsam, avval Davronning kayfiyatini buzgandim, bormayman deb. Keyin bostirib keldim. Bundan oldingi yo'qotishlar qanchalik bo'lgan? Misol ularga ayon, bizga qorong'u, lekin bu yo'qotish juda ham katta bo'ldi. Narx masalasida, pul masalasida bizga bilan mutlaqo savdolashmagan Yulduz Usmonova bo'ldi. Buni o'zini ichi qanaqa yig'layotganini bilmaysizlar-da, o'zini ichi. Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazda Intervyu TV kanali hamda Feruz Muhammad. Biz bugun Xalqlar do'stligi san'at saroyidamiz. Ushbu saroyda bugun konsert dasturini taqdim qilayotgan jamoaning erishgan yutuqlarini raqamlarda aytadigan bo'lsak ham, juda ham havas qiladigan natijalar haqida so'zlagan bo'lamiz. Bu jamoa so'nggi 10 yil ichida Xalqlar do'stligi san'at saroyida ushbu konsertini ham qo'shib hisoblaganda 128 kun, ya'ni 128 seans konsert dasturini taqdim qilgan. Yarim milliondan ortiq inson ushbu san'at saroyiga kelgan bo'lsa, umumiy hisobda viloyatlar va chet el gastrollari bilan hisoblaganda 1 milliondan ortiq inson ushbu jamoaning konsert dasturlarida mehmon bo'lgan. Ularni YouTube ijtimoiy tarmoqida 1 milliarddan ortiq odam tomosha qilgan. Xullas, bugun 10 yoshini nishonlayotgan 12-chi yakkaxon konsert dasturini taqdim qilayotgan million jamoasining yangi konsert dasturiga reportaj tayyorlagani va ularni tabriklagani keldik. Biz boshladik. To'g'ri qarab turibman sizlarga, bolam. Bir o'zingga kelgan dedim, qo'rqdim dedim, mazang bo'lmay qoldi o'yladim. Aqtimizdan yarashib ketdi. Manga, ha? Nasib. Keldilar. Oxirida. Yuzlarimiz yorug' bo'lsin, dillarimiz birroq bo'lsin, toliyimiz ham, martabamiz ham, boshimiz ham baland bo'lsin.
bugün şu konsertten nima fayda olib chiqib ketish mumkin bo'lsa, hammasini olib chiqib ketish narsasi. Doim zalni eng zo'r olqishi bilan ota-onalarimizning duosini ro'yobga chiqarib chiqish narsasi. Oyoq-qo'linglar hammalari chaqqon bo'lsa, bugun chiqib, yorib, buzib, fayzi eng zo'rini olib chiqib ketinglar. Barchamiz o'tgan yilgi anomal issiqda juda ham qiynaldik. Keling, bu yilgi yozga avvaldan tayyorgarlik ko'ramiz. Rahmat. Yozga avvaldan tayyorgarlik ko'rish qanaqa bo'lish kerakligini sizlarga ko'rsatib beraman. E'tiboringizga Shwaki brend ostida ishlab chiqarilgan multi-split inverter sistemalarini namoyish etamiz. Ushbu sistemaga bir vaqtning o'zida 5 tagacha, ya'ni kanalni Shubob hamda kassetali konditsionerlarni o'rnatish mumkin bo'ladi. Sistema ayni yoz chillasida uyingiz yoki ofisingizning barcha xonalarida salqinlikni maksimal darajada ta'minlaydi. Tashqari qismning 18000, 27000 hamda 42000 quvvatga ega bo'lgan turlari mavjud. Eng muhimi, ushbu mahsulot katta joy talab qilmaydi hamda u shovqinsiz ishlaydi. Uning yana bir afzalligi inverterligi, ya'ni energiya tejamkorligi. Shwaki sizga yuqori sifatdagi mahsulotlarni taqdim qilishda davom etadi. Siz esa Shwaki sotib olmaganlar oldiga boring. Intervyumiz esa davom etadi. Million jamoasining 10 yilligi bilan hamda bugungi 12-chi konsert, ya'ni ki muchal konsert bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Xudo xolasa 20 yilliklarda ham, shu chorak asr bo'lganda ham kelib intervyu qilish, reportaj qilish bizlarga nasib etsin. Rahmat. Xudo xolasa ungacha multimillioner bo'lib ketgan bo'lasiz, hech kimdan intervyu olmaysiz. Sizdan intervyu olasiz. Xudo nasib etsin, ilohim. O'shanda ham intervyu oling. Xo'p, millionni shu vaqtgacha 15'ten ortiq jamoa a'zolari tark etti. Bu sefer ham afsuski şu millionni umuman qo'noqlar va zukkolarning eng zo'r ishtirokchisi aktyori Mirkomil Musayev tark etyapti. To'g'ri, bu haqida o'zingiz Instagramingizda hattoki o'sha Mirkomil Musayevni olib qolishni iloji bo'lganida o'sha Parijga piyoda borib kelardim. Agar shu shart qo'yilganida degan gapingizni o'qib qoldim. Lekin shu paytgacha endi sizga sir emas, kim millionni tark etgan bo'lsa, unda hamma shu Davron Kabulovni aybdor deb bilgan. Xo'p, bu safar Mirkomil Musayevni jamoani tark etishiga sabab nima bo'lyapti va ularni olib qolishga qanday harakatlar bo'ldi? Xo'p, Mirkomil Musayevni jamoani tark etishlari 2018-yilda ro'y berishi kerak bo'lgan voqea. Lekin o'sha 2018-yilda Mirkomil aka, ko'rdingiz, jamoa yangi tarkib bilan, yangicha qiyofa bilan chiqyapti sahnaga. Shuning uchun ozgina endi sabr qilib turing akajon. Bu jamoa sekin-sekin haliga oyoqqa turib olishi uchun, o'zini ushlab tura olishi uchun ozgina yoshligi sizni ko'magingiz ruscha aytganda poddershkangiz kerak deganimda, mayli Davron bitta ikkita konsert turib beraman deganlar. Kelgan har safar yildan yilga yangi konsert e'lon qilinayotgan paytda Mirkomil aka, xudo xolasa endi keyingi konsertgacha ozgina sabr qilib turing. Mirkomil aka, ma'ruf kirib olsan auditoriyaga, Mirkomil aka mo'min kirib olsan auditoriyaga, Mirkomil aka Sarvar kirib olsan auditoriyaga. Mana endi millionni muxlislari Sarvarga ham, ma'rufga ham, mo'minga ham, o'sha kattalar qatori qarsa ichalishni boshlagandan keyin men endi va'damga vafo qiladigan payt keldi. Mirkomil aka bilan konsertga 3 kun qolganda gaplashib o'tiramiz, dardlashib o'tiramiz. Mirkomil aka deyapman, siz mana ketasiz-ku, ha, shu yana odamlar mani ayblaydi,
Lekin bilmaydi odamlar qanchalik men harakat qilganimni siz jamoadagi umringiz uzoqroq bo'lishi uchun bu sahnadagi desam yo endi nima deysan men chiqib e'lon qilib yuboraymi Do'ronning bunga aloqasi yo'q deb e'lon qilib yuboraymi dedilar. Keyin yo' aka dedim mayli dedim. O'ylaydigan odam palibami o'ylayveradi. Gap u gapni men to'laqonli jiddiy tarzda aytgan edim. Agar Mirkomil Musayev jamoada umuman san'atda yana keyinchalik faoliyat yuritishlari uchun agar Parijga piyoda borib kelish kerak bo'lsa men borib kelardim. Men 5 yil davomida Mirkomil akaning jamoada bo'lishlari uchun ularni ijrolaridan muxlislar yana ko'proq bahramand bo'lishi uchun masalan qo'limdan kelgancha harakat qildim. Buni bu masala yuzasidan o'zimni vijdonim oldida ham Mirkomil akamni oldilarda ham yaratganni oldida ham misol uchun men o'zim ayblaydigan hech narsam yo'q, men qo'limdan kelgancha harakat qildim. Agar bitta yarimta yo'li bo'lsa aytsanglar, men o'sha yo'lni ham qilaman. Tayyorsiz. Endi qaror aniq qabul qilib bo'lindi-da. Ha, Mirkomil akam o'zlari uchun qabul qilganlar bu qarorni. Endi mani qarorimni ham hurmat qilinglar deganlardan keyin nima deya olasiz endi misol uchun? Bir o'z sizga jang qilinglar, baribir ko'chada jang qilib yuribsiz-ku. Aka sahnadagi mana hozir oxirgi chiqishlaringiz endi bu. Xo'p, ko'rdik endi. Hammani yig'latyapsiz. Muxlislar ham, jamoa a'zolari ham, hamkasblaringiz ham, hatto rejissyorlar ham juda bir boshqacha og'ir kayfiyatda chiqib kelishdi konsertdan. Prodyuserlar bu aniq endi ko'ryapmiz hozir nimalar bo'layotganini. Birinchi konsertingiz qanaqa bo'lgan? Birinchi chiqish. Ha. Birinchi chiqish. Aynan milliondami? Yo'q, umuman sahnaga, katta sahnaga. Qanaqa umidlar bilan chiqib kelgansiz? Nimalarni niyat qilgan edingiz? Qanaqa kayfiyat, yurakda nima tuyg'ular bor edi o'sha payt? Endi birinchi sahnaga chiqish. Endi maktab davrini hisobga olmasak, kattaroq sahna. Ha. Katta sahna bari birinchi 2003-yili. 2003-yili O'zbekiston Milliy Universiteti o'sha madaniyat saroyida bevosita shovozlar jamoasi bo'lardi. Bizni maktab davridan shunga havas qilib men o'zim ko'rib kelardim. Qaysidir intervyuda aytgandirman yo'qmi bilmayman. Xohishim san'at institutiga topshirish bo'lgan va topshirganman ham. Birinchi topshirib hujjatim qaytib olganman. Keyin bevosita faqat oldimda yo'l qolgan shu qiziqishim Milliy universitetga topshiraman, chunki u yerda shu qizi bor, chunki O'zbekiston kanalida o'sha payt ozgina paytda to'liq batafsil berilmasdi-yu, qanaqadir 20 minut, 25 minut ichida senzura kuchli bo'lardi. O'sha vaqt momentda ozgina qo'ysam, o'shunga qiziqish katta bo'lardi. Yana o'zim mo'kam o'sha universitet bitiruvchisi edi o'sha paytlar. Bevosita o'zini anaqa iqtisod fakultetidan jamoasini anaqalarni olib kelardi, video tasmalarini olib kelardi. O'shani ko'rib turib juda qiziqishim katta bo'lgan. Bevosita topshirgan bo'lsam 2001-yili, 2001 bo'lmadi, 2002 nasib qilmadi. Bizning fakultetimiz sal orqada edi bu narsadan, bu ishtiyoqqa. Keyin 2003-yili shu O'zbek filologiya fakulteti nomidan QVZga qatnashganmiz. Ichki fakultetlararo musobaqada. Bevosita o'shanda qatnashib bitta kichkina nomerimiz bo'lardi. O'sha nomer orqali manto biz oshxonada, ya'ni talabalar yotoqxonasidagi ovqat talash jarayoni shu nomer orqali hozirgi o'sha QVZning ustozi Olim aka Xudoynazarov shu nazariga tushganmiz. Olim aka Xudoynazarov o'sha payt, ya'ni o'sha o'yindan keyin 1-2 kundan keyin chaqirtirganlar, seni shu jamoada ko'rish xohlayman, nima deysan deb. Shovozlarda. Ha, shovozlarda, shovozlar jamoasida, shovozlar jamoasi o'sha payt 2001-yil respublika chempioni edi. Keyin orada 2002-yil uzilish bo'lgan edi. Ya'ni Jahongir Fozilxonov ustozlarni tugatib, ya'ni avlod almashinuv payti, keyingi jamoa yo'q payti, yangi jamoa shakllanish arafasida edi. Shuning uchun yangi sedrlarni o'sha shovozlarga mos bo'lgan talabalarni yig'aman deb harakat qilib yurgan paytlar edi olmagani. Shu orqali ko'zga ko'ringanmiz. Keyin birin-ketin boshqa bolalar qo'shilishdi. O'sha paytda kim qo'shilganlardan kim aytishi mumkin? Hozirgi yonimizda bo'lib yurgan Begzod,
Umid Umarov Bravo jamoasidagi keyinchalik ancha keyinroq keyin Shahlon qo'shilgan, Davron qo'shilgan. Umid boshdan o'sha bizda DJlikda o'tirardi, o'sha payt keyin sahnaga qo'shilgan u ham. Shu asosini baribir o'sha QVZ Termijonda o'sha payt Milliy universitet tashkil qilardi, chunki Milliy universiteti ichida bo'lgan fakultetlar aro bo'lgan musobaqa juda kuchli bo'lardi. Ya'ni planka juda baland bo'lardi, respublikaga yaqin yurardi. Keyinchalik vaqt o'tishi bilan ommaviylashib bordi. Boshqa joylarda raqobat paydo bo'lib bordi. Shunaqa qilib kirib qolganmiz, 2003-yil kirganmiz. 20 yil bo'lgan ekan, hozir. Hozir 20 yil bo'ldi. Ro'parasi 20 yil. 20 yil bo'ldi katta sahnadaligimizga. Ya'ni talabalikda havaskorlikdan boshlab sekin-sekin professionallikka yetib keldik. Jamoaga yangi a'zolar qo'shilgan. Agar o'zlaringizdan ular yangi a'zo deb bilayotgan bo'lsangiz, ya'ni endi biz ba'zi bir a'zolarga qanday o'rganib qoldik, bitta konsertda bo'lib boshqa konsertda bo'lmaganlar ham bo'lyapti. Shu nuqtai nazardan aytayapman. Umuman qo'shilganlar qanday me'yor bilan tanlandi, qanday mezonlar bilan tanlandi? Misol uchun nega misol siz o'zingiz bilan yaqin bo'lgan Donik Vayn tanlanmadi va nega Sardor Zokirovni bu konsertda ko'rmadik? Xo'p. Donik Vayns mening jiyanim. Juda yaxshi yigit, insoniylik tarafidan ham. Endi qarindoshim bo'lgani uchun aytmayapman. Yaxshi bola, juda ham yaxshi bola. O'zi uchun harakat qilib, bir narsa yengil loyihala bir joyda tinch turmaydi-da, men bunaqa odamlarni juda ham hurmat qilaman. Lekin jamoani masalasi shunaqaki, bu yerda glavniy narsa adolat bo'lishi kerak. Agar men o'zimni tanishim, qarindoshim, boshqasini masalan jamoada o'zim ko'rmayotgan joyda jalb qilaveradigan bo'lsam, unda jamoani ichkari deyiladi, ichkarisi deyiladi, menga nisbatan hurmat yo'qolishi boshlaydi. Men bu yerda jamoaga kerak ish qilishim kerak. O'shaning uchun o'tiribman, to'g'risi. Jamoaga to'g'ri kelmagandirki, Doniyorga murojaat qilinmagandir. Endi Asalbek misol uchun Asalbekni men anchadan beri kuzatib borardim. Men bir 100 dan ortiq ijrochilarni kuzatib boraman. Faqat ko'pchiligi o'zi ham bilmaydi men kuzatib borishimni. Asalbek o'shalardan bittasi edi. Va bizaga haligi Toshkentli ko'cha kelgan shuni yana bitta ikkita taqiqlangan moddalarni iste'mol qiluvchilar obrazida endi biz illatlarni olib chiqamiz-ku sahnaga. Biz professor yoki olimani ustidan hazil qilib chiqishimiz o'zi chetdan qaraganda ham g'alis ko'rinadi. Shunaqa obrazlarni, ko'cha obrazlarini yaratish mumkin bo'lgan personajga ehtiyoj bor edi. Bu Umid jamoadan ketgandan keyin bu ehtiyoj saqlanib qolayotganda men shu Asalbekni ko'rdim shuni. Ko'cha vali deydi-ku. Endi Sardor Zokirovga keladigan bo'lsa, jamoa bilan masalan 5 yil 6 yil davomida faoliyat yuritdi. Endi bu janrga kirishib keta olmadi u. U bo'ladi, bunaqa narsa bo'ladi. Qaysidir ijrochida bu tabiiy jarayon. U kirishib keta olmadi. Endi masalan, men har safar unga stavka qilib, ishonch bildiraverib boshqa qilaversam, misol uchun, lekin o'sha narsa unda chiqib kelavermasa. Lutsi shu vaqtini u boshqa shu o'ziga yaxshiroq, yaqinroq yo'nalishga sarflasin. U yoqda osonroq bo'lar balki. Bizani ham uni ham vaqti ketmasin dedik-da. Men aslan nima bo'lganmi? Kayfiyatlaringiz qanday aka? Yaxshi o'zingizchi? Yaxshimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kecha yig'lagandek bo'ldingiz-da, shunga so'rayapman kayfiyatlaringiz qanday? Ya, yaxshi, yaxshi. Endi birdaniga kelib qoladi-yu. O'zi yig'lamayman deb har kuni aytayapman, iloji bo'lmayapti. Iloji bo'lmayapti. Har kuni shunaqa yig'i kelyaptimi? Rostdan bitta gaplari yurak ko'ryapti-da, shuni bilginki deyaptilar. Navoiyda mana bitta ukam bor. Bo'ldi u gapdan keyin.
İlojiz yo'q. Yildan yilga sizga jamoadagi mas'uliyat oshib boryapti-da. Qay darajada buni o'zingiz his qila olyapsiz? O'zi buni Davron aka bo'ldi, endi bu yog'iga o'zlaring deb aytadilar masalan. Chunki Mirkom aka ishlaydi. Boshqa Sarvar bilan 2000, Mumu 3000 deb har doim aytadilar. Baribir bizda o'zimizni yosh tutamiz-da baribir. Mana shunaqa bo'lmasa kerak, lekin u jim mana sekin-sekin baribir vaqt ko'rsatadi deydi-ku. Hozir shunaqa bo'lib qoldi menimcha. Siz jamoaga kirib kelgandan keyin adashmasam 5dan ortiq jamoani o'sha eng ishongan vakillari jamoani tark etdi. Qaysi birini ketishi juda ham qiyin bo'lgan. Har birlar ko'proq qiyin bo'lgan. Umid aka, Alisher aka, Mirkom aka, hammalari. Chunki hammalarining o'zining o'rni bor-da. Har bir so'raydi u davrda bir. Faqat xotira qoldi, eslab yuramiz. Har yil nimalarga e'tibor berasiz? Nimalardan chetlanishga harakat qilasiz? Mana yildan yilga o'sha vazifalar ham har xil qo'yilyapti. Shunaqa, shunaqa baribir. Mana bu 2023 dan keyin 2024 keladi, 4 dan keyin 5 keladi. Bitta yangi futbolga chiqsa kiyasiz. Trend bo'ladi nima? Ha, nimadir trend bo'ladi. O'sha masalan zamonga qarab, agar aytadi o'sha ssenarist, rejissyorlar odamni fikridan bir qadam oldindami o'sha odamlardan ham daje bir qadam oldinda bo'lish kerak. Ha, shunaqa deydi. Endi harakat qilaman endi. Ja unchalik zo'r ssenariysi bo'lmasang ham. Shu komandada Davron aka, men, Sarvar, Mo'min, kosmosdagi Shahboz, Gofa biz avtor biz. Menimcha qo'rqmasdan aytsam ham bo'ladi. To'xtatib. Yana bitta savol. Mana bu mavzu 2018-yilda ham ko'tarilgan. Mana bu 2023-yil bahorgi konsertda ham ko'tarildi. Ya'niki sizda uyingiz yo'qligi. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Bu hazil o'zi. Hazil. Lekin shu vaqtgacha uy olmaganligingiz sababi million shu qadar uy ola olmaydigan darajada kam gonorar beradimi yoki siz bu gonorarni boshqa tarafga yo'naltirasiz? Aytishim kerak. Qanday bo'ladi? Men ham gasnisda qurayotgandirman. Yoki dom qurayotgandirman, bilmaysizmi? Aytib bo'lmaydi. Shuning uchun sabr qiling. Bu yolg'on hazilmi? Ya bu hazil. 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 Xudoga shukr, uyimiz bor, hammasi bor. Sharoit zo'r. Pul kerakmi-siz, necha pul kerak? Xo'p, bu konsert dasturidan qay darajada ko'ngilingiz to'layapti, qay darajada to'lmayapti? O'zi konsert mana birinchi kun o'tdi, sizga kimning fikri muhimroq? Kimdandir fikr so'raysizmi? Endi avvalo opshi jamoa, hamma komanda, lekin endi ko'pincha men Sarvar bilan maslahat qilaman. Qo'rqdik ikkovimiz, qo'rqdik. To'rt nima qo'rqdik? Mas'uliyat ko'p sizlarda. Ha, ha, ha. U shani nimasi bilan endi bilmadim, chiqib ketdi, lekin hammaga yoqyapti adashmasam konsert. Muammolar yetarli darajada. Anaqa hazillar joyida, hammasi yaxshi. 18 plus kam. To'ppa-to'g'ri. Endi baribir gapiradigan, baribir gapiradi, iloji yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda nimaga faol emassizlar? Nima foyda? Endi hamma misol uchun imkon qadar tirikchilikni qilyapsiz yo'qda ham. Men qilmayman. Men O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist bo'lmoqchiman. Vayinchi emas. Maqsadim shu. Niyatingizga yeting iloyim. Konsert zo'r bo'lyapti. Bizlarni tomosha qiladigan muxlislarga gapim. O'zlaringizda ehtiyot qilinglar. Ayniqsa har doim gapim. Musofir yurtda yurganlar. Kutinglar bizga borishimiz mumkin shu 10 yilligimiz bilan xudo xohlasa niyatimiz bor albatta. O'zlaringizdan asranglar, kasal bo'lmanglar. Charchamanglar. Sana o'ziga to'q badavlat odamlar yashaydi. Yeah.
O'sha oxirgi intervyuda bitta gap aytib o'tgansiz. O'sha bizning qoidalarga bo'ysunmagan uchun bitta ishtirokchidan voz kechdik deb. Qaysi edi u? Qanaqa qoidalarida? Agar uni nomini aytish kerak bo'lganda men o'sha intervyuda aytmadim, aytardim. Shunaqa javob qildi. Agar aytmagan bo'lsam, demak, hozir ham aytmayman. Xo'p, mayli. Mirkomil Turdiyev kosmosdan nima ketdi? Yo, endi bar oydinlik kiritish kerak-da. Mirkomil Turdiyev aynan o'sha jamoaning ichki qoidalariga voy rioya etmagani uchun ketgan. Tushunmaysiz. Ha. Voy. Masalan, bitta narsani to'g'ri tushunish kerak. Futbolda endi ko'pchilik bilmasligi mumkin, futbolchilar bilan jamoa rahbariyati o'rtasida shartnoma bo'ladi. Va o'sha shartnomaga muvofiq bu professional ijrochi-da. Shartnomaga muvofiq futbolchi mavsum paytida, mavsumga tayyorgarlik paytida, masalan, tog'li kurortlarda chang'i uchishi mumkin emas, chunki oyog'ini qayirib olishi mumkin, sindirib olishi mumkin, misol uchun-da. Biz ham talab qilamizki, konsert kunlari o'zini salomatligi uchun xavfli bo'lgan narsalardan o'zini tiyib turishini so'raymiz. Va endi konsertni ikkinchi kuni tiz etib oyog'ini sindirib oladigan bo'lsa, bosh qiladigan bo'lsa, 4000 ta odamni oldidagi mas'uliyat masalasi nima bo'ladi? O'zimizni ehtiyot qilib turishimiz kerak bu kunlarda. Ovozimizdan tortib tashqi ko'rinishimizgacha. Masalan, 3-chi kungi konsertdan keyin chiqsa-da kim bilandir mushlashib ko'zi ko'karib keladigan bo'lsa. Undan ko'ra, misol uchun, akajon, ha, mana mening nomerim, keling, misol uchun 15-chi may kuni siz bilan qo'ng'iroqlashib olaylik, nima masala bo'yicha bo'lsa gaplashamiz. Xolasiz sport zaliga boramiz. Xolasiz boshqachasiga hal qilamiz deb kelishish kerak. Shu masala. Yaqinda qattiq grip bo'ldim, gapira olmay qoldim, ovozim chiqmadi. Lekin hozir xuddi shu masalani davom o'laroq savol beraman. Mo'min aka har kuni bu yerda adashmasam o'sha suvga tushib vannadan suvdan chiqyaptilar-da. Hali konsert 7 kun, 10 kun, 11 kun konsert bor bugun bilan hisoblaganda. Ovoz chiqmay qolish, ya'niki shamollash, havo ham sovuqroq biroz. Shunaqa holatlar bo'lishi mumkin. Mo'min aka endi bu yerda asosiy aktyor. Shunga qaraganda biri. Ha, asosiy aktyorlardan biri. Yo, endi umumiy aytaman. Shu holatga qanaqa tayyorgarlik ko'rgan? Masalan, ertaga ovoz chiqmay qolish. Yo, buni hammasini texnikasi hisobga olingan. Shu sahnaning ortidagi o'tishi bilan, uni sochiqlar bilan, boshqalar bilan kutib olishyapti. Imkoniyat darajasida va bu Mo'minni o'zini juda ham o'ylash xohlagan roli. Mo'min bunga qattiq tayyorgarlik ko'rgan va ehtiyoti ham shunga yarashadi. Chunki endi misol uchun Mo'min ancha professional ijodkor bo'lib shakllanib qoldi va ishonchim komil bu o'zini baribir ehtiyot qiladi. Umuman hozirgi sostav, masalan, Sarvar ham, Ma'ruf ham bu masalada o'ziga juda ahamiyat berib qo'yadi. O'tgan konsert chiqdi-ku. E'tiboringizga markazda Guinness rekordlari kitobiga kirishga kerak bo'lgan odam turibdi. Shu kungacha 1800 ta qo'shiq yaratgan ekan Usmonova. Taqdir sizga bormi? Javobni topasizmi? Xo'p, qarabona qol. Yo'q, eting, eting, yo'q, yo'q, yana yo'q, shuni qo'nat bor, eting. Gapingiz tanishmi? Ya qo'ydim kelgan. Siz rosa adoliziy yapsiz, ha, hozir. Rosa adoliziy yapsiz, bir kelib bir kelyapti, qalay bo'lyapti. Bolalaringiz bormi? Yangi sostav bo'ldi, eshitdingmi? Qadran bandan intervyu olish. Bolalar yangi bo'ldi, eshitdingmi? Ha, eskilari bor edi. Biz ularni davrida qiynaldik, ezildik. Jamiyat joyidami? Ma, bugun men
Million jamoasining konsert dasturi qanaqa bo'lyapti? Men konsert dasturini to'liq ko'rgan joyim yo'q, to'g'risini aytaman. Mana orqadan keldim, surpriz qilib. Ko'ryapsiz, har kuni bir oyog'im Farg'ona, bir oyog'im Samarqand, Moskva degandek, Tojikiston degandek, shu konsertlarda butunlay qatnashishga imkoniyatim bo'lmayapti. Lekin, nima dedi? Bu balaning ijodkorligi, tirishqoqligi, davron aytaman. Bitti o'zi mana shu kollektivni olib borib olib kelayotgani. Kerak bo'lsa kollektivni yangilab turib, yana boshqatdan programma qilib, yana kollektiv top chiqib, 10 yilligini qilyapti. Buni hurmati cheksiz baribir. Juda hurmat qilaman mehnatkashni. Men konsertdan 2 kun oldin ko'rganimda juda ichim og'ridi. Ustilari kir, mana sahnani chang, sahnani qurib, aytdim, uni Mansuri yo'qki dedim. Bizda Mansur xo'jayinim bor mana. Uni Mansuri yo'qki sahnani qurgani, ham sahnaga qaragan, ham programmaga qaragan, ham kollektivga qaragan. Oson emas. Shuning uchun men hurmat qilib keldim. Sizni boshqa konsertlarda ko'rishimiz juda ham mushkul. Boshqa konsertlarga o'zi umuman chiqmaysiz. Qanday qilib rozi bo'ldingiz? Qanaqa shartlar bilan rozi bo'ldingiz? Birinchidan aloqamiz yo'q. U qiziqchi, men ashulachi. Bir-birimizga hech qanaqamiz aloqasi yo'q. Faqat aloqamiz shundaki, ashulachilardan, qo'shiqchilardan o'zini qoplayotgan, konsertdan bir qism pul ishlayotganman. Va qiziqchi guruhlardan pul ishlayotgan bitta shular o'zi oson emasligini bilib, qo'llab-quvvatlagani keldim. Eshik mintagini taqillatib kelib, maslahat qilgani uchun surpriz qilib keldim. Kelganda ham men to'g'risini aytsam, avval Davronning kayfiyatini buzgandim, bormayman deb. Keyin bostirib keldim. Lekin hech kutilmagan bo'ldim. Ish yaxshi-ku shu. Endi bir xillar haliga aytib, men boraman, tayyorlab turing, konvertimni tayyorlang dedi. Hamma narsa pul bilan o'lchanmaydi. Men uni haliga bu narsadan umidvor bo'lgan joyim ham yo'q, bu konsertdan bir sum egan joyim ham yo'q, buyurib nasibsin. Bu konsertni qilish oson emas. Kim nima desa desin, konsert qilish oson emas. Shuning uchun qo'ldan kelgancha ijodkorlarga yordam beramiz. Siz haqiqatda ham million chiqishlar qilgan, kuzatganmisiz, ko'rganmisiz? To'g'risini aytsam yo'q. Chunki men hozir ko'rsam, yo bir narsa yoqib yoqmasligi mumkin, xafa bo'lib qolishim mumkin birinchidan, ikkinchidan, lekin men hech qachon Obid Rahmonlini ham, Obid Asomovni ham aslida qana qilaverasiz kedirdim men. Hech quloq solmasdim, mani ustimdan ko'p kulib anaqalar ekan, lekin men hech quloq solmasdim. Hay, uni kasb shu, noni shu qiladi-da endi hazilini. Uni haligi o'ldirib olayotgan joyi yo'q, o'zimiz ham hazil qilib aska qilamiz. O'zimiz ham bir-birimizni baya chaqamiz. Retro konsert beruvdingiz, juda ham zo'r bo'ldi. Takror bo'ladimi? Kelasi yilga biz sir aytoriya. Kelasi yilga yangi programma qilmasa, yangi qo'shiqlarni yedirish kerak hali. Ozgina, endi mana yangi programmada ozgina retro bo'lim bo'lgandek, retro konsertni qilamizda, 4-chi bo'limini o'sha turda yangi qo'shiq tiqamiz. Atak retro qo'shiqlar bilan retro konsert qilish niyatimiz bor, chunki u umuman havosi boshqa, orkestr bilan bo'ladi. Boshqacha bo'ladi. Retro konsert talabi katta bo'lyapti. Mahsulot sertifikatlangan, xizmatlar litsenziyalangan. Sevgi shahari mahsuloti. Tomorxonalardan so'rang. Yo'q. Hech bo'lmaganda bir yilda bir marta uni maqtab qo'ying.
Xo'p, endi Yulduz Usmonovani million konsertida chiqishi ham menimcha kutilmagan voqea bo'ldi. Biz uchun kutilmagan voqea bo'ldi. Endi Yulduz Usmonovani ijodiga, ularning shaxsiga million jamoasining avvalgi konsertlarida bir necha marotaba murojaat qilingan. Bu ijtimoiy tarmoqlarda ham juda keng aylangan muhokamalarga sabab bo'lgan. Yulduz Usmonova o'zi qay darajada shu chiqishlardan xabari bor ekan va shu chiqishlarning xabari bo'la turib qay darajada ulardan rozilik olish, ya'niki millionni konsertiga, yangi konsertiga chiqishga rozilik olish oson yoki qiyin bo'ldi. Xo'p, millionni 10 yillik konserti deganda mehmon xonanda, masalan, bitta mehmon xonandani taklif etishga imkoniyat bor. Masalan, siz million jamoasining rahbarisiz deylik. Kim bu xonanda nomiga munosibroq? Ya, to'g'ri, bu masalada munosibligi aniq. Aha. Endi Yulduz Usmonovani shaxsiyatiga, masalan, yondashuv, masalan, jamiyatda ham ikki xilda. Yulduz Usmonovaga ravnadushni odam kamda. Yo, juda ham qattiq yaxshi ko'radi, yoki juda ham qattiq yomon ko'radi. Hali pistoletni bitta o'q bo'lsa, Lunacharskiyga qarab yuguradiganlar ham bordi. Xo'p, endi bitta savol. Yulduz Usmonovani san'ati zo'rmi? Zo'r. Zo'r. Bu uju muhokama qilinmaydigan narsa. Yulduz Usmonovani shaxs sifatidagi intervyulari boshqalari neoznachni, ya'ni odamlarda savol uyg'otadigan boshqalar degan. Lekin oxirgi payt men faqat Yulduz Usmonovani aytmayman, juda ko'pchilik odamlar, Jahongir Ortiqxo'jayev masalan. 100 ta gap gapirtiryapmiz-da bitta odamga. Va biz uni xato qilishini kutayib o'tirganga o'xshaymiz-da, mana shu ichidan mana shu 67-inchi gapni olamiz-da, keyin polni mazava bilan yuguramiz-da ag'darish uchun, masalan-da. Men sizga bitta misol keltiraman. Men Yulduz opani masalan juda ham yaqindan bilmas edim. Masalan, mani davronligimni bilardilar, men Yulduz Usmonova sifatida bu odamni ashulalarni ulg'ayganmiz. Men Xalqlar do'stligi saroyiga bizi o'zimizga konsert berish uchun kelgunimizcha bir marta kelgan ekanman. Yoshligimda 6 sinfimda ota-onam Yulduz Usmonovani konsertiga olib kelishgan ekan. O'sha rasm turibdi uyimda. San'ati juda ham ko'p qirrali ijodkor. Men shu konsert masalasida gaplashish uchun uylarga bordim. Ertalab yetishdi, 2 soat sport zalda bo'ladilar, sport bilan shug'ullanyaptilar deyishdi. Keyin 2 ta uchrashuvlari bor ekan. Peshindan keyin ko'rishdik. Uylariga borganimda ilm bilan shug'ullanib o'tirdilar. 60 yoshga chiqqanda hammamizga nasib qilsin shunaqa energetika bilan bo'lish birinchidan. Ikkinchidan bizi hozir shunaqa bir tushunarsiz bir jamiyat bo'lib qoldikki, imkon zloymiz-da, qanaqadir g'azabimizni kimdandir alamimizni olgimiz keladi-da shu. Yo Abror Muxtor Aliydan, yo Jahongir Ortiqxo'jayevdan, yo Yulduz Usmonovadan, shu hayotimizdagi hamma muvaffaqiyatsizliklar uchun shular aybdor deb ko'rsatgimiz keladi. Yoki milliondan misolda. Lekin unaqa emas, это так не работает. Eshitish kerak. Bilasizmi, men bugun shu narsani hozir sahnada ham chiqib aytmoqchiman. Mana 10 yil davomida juda ko'p mehmonxonandalar kelishdi. Biz tomoshabinlarga eng zo'rlarini taqdim etishga harakat qildik. Hammasiga kattakon rahmat shu 10 yillik qaysidir bekatida biz bilan birga bo'lganingiz uchun. Avvalambor tabriklayman. Xudo xolasa oktyabr oyida Kosmosning ilk yakkaxon konsert dasturi bo'lib o'tadi. Tayyorgarliklar qanaqa ketyapti? Tayyorgarliklar endi mana konsertdan keyin mana konsert oldidagi strukturasini o'ylab qo'ydik. Konsertdan keyin ichini to'ldirish, hazirlarni yozish boshlanadi, xudo xolasa. Mana shu konsertni yaxshi o'tkazib olsak, kuch-quvvat berib tursa, shu konsertdan keyin boshlanadi. Nasib bo'lsa, xudo xolasa, endi shu konsertda xudo kuch-quvvat berib tursa, eson-omon o'tkazib olsak,
Sırazı uzunmuz konsert kirib tutsa boshlanadi, dam olish yo'q. Sırazı uzunmuz konsertga mana jamoaviy akalarim nasib bo'lsa, zo'r bo'ladi. Xalqimiz, xalqimiz hozirgidek qo'llab tursa, biz juda xursand bo'lyapmiz. Hozirgidek qo'llab tursa, kuch kelaveradi-da. Konsertda, o'zimiz konsertda xudo xolasa shunga nima deysiz, sezyapman. Ochilmagan qirralar ochiladi. Dillalar. Qillalarimiz ochiladi. Ochilmagan qirralar ochiladi. Savol nima edi? Esimdan chiqdi. Xudo xolasa. Xudo xolasa oktyabrda konsert. Qay darajada tayyorgarlik ketyapti? O'zi umuman nimaga millionga chiqdingizlar? O'zi alohida konsert berasizlar. Bo'lib qon bir kishi men deyman-da o'zi. Bu nizol solyapti o'rtaga. Shu xudo xolasa. Şu akeller etkendey, fikirler etkendey, nasip olsa, utkuz olsa, konsertte insan olma sağ olamad. Konsertimizde sağ olsak etkendey, mavzular tayyor, sarılar sarılar koyganmız. Qo'ldan kelguncha endi ushlab boyitib, nasib olsa, ishlash boshlaymiz konsertdan keyin sirasi. Deng, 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 deng. Ya kita, xudo xolasa, zo'r konsert bo'ladi, inshaalloh. Xo'p, Kosmos yangi konsertini bannerida, afishasida o'zlaringizni qanaqa tasavvur qilyapsizlar? Ay uzun kel tasavvur qilyapman. Ya bo'lsa, montajga sotcha qo'ydirsiz, ha? Endi men xudo xolasa montajda o'zimni sal kichikroq qilaman, uni o'zini arg'latib. Xudo xolasa nima deydi? Rasmga ham mana bunaqa prikolniroq tushishga shuni plan qilyapmiz xudo xolasa. Endi bu ham boshqacha jarayonda, shuning uchun bilaman kulgu jamoalari, ayniqsa qo'noqlar va zukkolardan chiqqan ijodkorlar uchun bu katta narsaligini juda yaxshi bilganligim uchun shu savol beryapman. Bu oson emas, hamma-hammaga nasib etmaydi, minglab odamlarga nasib etmaydi aslida bu. Shuning uchun shunaqa savol beryapman. Siz o'zingiz qanaqa tasavvur qilasiz? Mana yerda xunukroq qilishim kerak o'zimni endi baribir. Aytib bo'lmaydi-da, chiroyga ko'zsak ishamu. Hech kimnikiga o'xshamaykon banner qilamiz, nasib bo'lsa, rasmimiz bo'lmaydi, faqat yozuv yozamiz. Bu millionda bo'lgan lekin, millionda bu holat bo'lganmi? Bo'lgan, hamma narsani qilibdilar. Shu men. Nima bu savol? Bannerda o'zingiz qanaqa tasavvur qilasiz? Bannerda men asosan ko'p narsaga e'tibor bermayman, bitta narsaga fokusimni qarataman, chiroyli uchishga. Bannerda o'zini tasavvur qilib, bannerda ham ovoz chiqsa-da, "Aliyo yenar" degan. Shunday qilsa, odam qarasa, "Aliyo yenar" degan ovoz chiqsa. Yenar. Shunday. Endi u haqida o'ylab ko'rmaganman, lekin hozir aytganingizga bannerda menimcha boshqacha o'zgaradi, juzalar ham. Endi rasmni tursa tasavvurda. Bilmasin, o'zimiz qilmaymiz baribir, ustozimiz, akamiz Zorin Kabulov maslahatlari bilan hamma narsa xudo xolasa maromiga yetkazib qilishga harakat qilamiz. Lekin bilasizmi, narx masalasida, pul masalasida biz bilan mutlaqo savdolashmagan Yulduz Usmonova. Va lekin boshqa hech qaysi konsertlarga chiqmaydilar o'zi. Ha. Chunki o'zlari ham hududlardagidek o'sha yarim oy konsert beradilar misol. Bu qanaqadir raqobat ma'nosida ham bu sal o'ylanib qilinadigan ishda o'zi aslida. Endi aytdilarki, bolam, san'atkor bir-birini poddержка qilishi kerak. Shunaqa payt bir-birimizga poddержка bo'la olsa, bizani yutganimiz o'sha. Men ochiq gap aytaman, misol uchun menda ham qanaqadir fikrlar bor edi. U suhbatgacha yo yo'q borguncha, boshqa qilguncha. Lekin borib gaplashgandan keyin, boshqa qilgandan keyin odamning shaxsiyati haqidagi fikrim ana to'zg'ib ketib qoldi. Shu nuqtai nazardan men tomoshabinlarimizdan faqat Yulduz Usmonova haqida emas.
boshqa boshqa hozir juda ko'p negativ yog'dirilgan odamlar haqida ham Telegramdagi bir 15 sekundlik qaysidir gapni ushlab olib, xulosa chiqarmasliklarini so'ragan bo'lardim. Demak, rozi qilish unaq qiyin bo'lmadi. O'sha taklif bergan vaqtingizda uylariga borib, unaqa bir Yo'q, yo'q. Yo'q, Yulduz Usmonova birinchi aytdilarki, "Bolam, men bitta konsertga borib berishim mumkin, bitta seansga" dedi. Bitta seans umumiy. Kema aytdim ki, opa dedim, bize millionlu tomoshabinlarni juda ham yaxshi ko'ramiz, juda ham hurmat qilamiz. Shuning uchun kimdirni kimdirdan kam qilib qo'ymaslik uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Mayli endi misol uchun viloyatda yoki boshqa davlatda, qo'shni davlatda mehmon sifatida kelishib qo'ygan kunlaringizga da'vo qila olmaymiz, lekin Toshkentda bo'ladigan kunlaringiz har kuni kelsangiz imkon darajasida xursand bo'lamiz. Çünkü bir tane narsanın hesabını alışı gerek. Primadonunu kopma mı zaten? Kopamaz değil mi? Hazır mesela şahsiyeti, interviyusu hakkıda, kayısıdır joyda gapirgan gaplar hakkıda misal üçün hemen özünün fikri var. Bizi deyen bu işin mümkün fikir. Lekin sanatı muhakeme kılınmıydı gen derecede mi? Sanatı muhakeme kılınmıydı. Ve bizi o'zimizni, san'atimizni, tirik afsonalarni hurmat qilishni o'rganishimiz kerak baribir. Mana Farruh Karimovich chaqirdik Zokirovni. Shuncha kun qatnashdilar. Biz xursandmiz, bu millionni tarixida qoladigan narsa-da. Tohir aka keldilar, Sodiqov. Jahongir Otajonov misol uchun. Mana Jahongir Otajonov ham har xil intervyu beradilar, boshqa qilarlar misol. Shaxsiyatiga qarash har xil. Lekin san'ati muhokama qilinmaydi bu narsani tan olish kerak. Ozodbek Nazarbekov keldilar, misol. Setora guruhini birlashishi ham mana shu millionli konsertida bo'ldi. Imkon darajasida biz eng zo'rlarini berib kelyotgandik. Allohga behisob shukr. Va 10 yilligi nazarimda Yulduz Usmonova kandidaturasidan munosibroq nomzod o'zi yo'q edi. Xo'p, shu yilgi konsertni ilk kuniga kelgan stand-up komik konsertni juda ham zo'r deb baholadi, alo darajada baholadi. Lekin Davron Kabulov Yulduz Usmonovadan biroz qo'rqib harakat qilgandek tuyuldi mana nazarimda. Avvalgi kelgan mehmonlar bilan sal boshqacharoq muomala qilardi, bu safar qanodir salobati bosgandek tuyuldi menga dedi. Yo'q. Birinchidan ustoz san'atkorlarga munosib hurmat ko'rsatishimiz kerak. Masalan, mana bugun o'zingiz ham guvoh bo'lasiz, hazil o'zini o'rnida. Lekin, masalan, bizi jamoa sifatida bizani konsertimizda bu ijrochi qatnashayotganidan xursandmiz, faxrlanamiz. Mana Farruh Zokirovga aytiladigan narsa bu narsa. Yulduz Usmonovaga aytiladigan narsa. Ozodbek Nazarbekovga aytiladigan narsa. Deyiz, ularni hurmatini joyiga qo'yib ana qilish kerak. Qo'pol qilib aytganda keladigan har bitta san'atkor masalasida hazil ishlayotganda, boshqayotganda ularni statusiga, bosib o'tgan yo'li, backgroundiga qarab turib kiyim bichish kerak-da. Haligi nima kutishyotdi? Kanizaga qilingan hazil Yulduz Usmonovaga qilinishini kutishyotdi, nimani kutishyotdi? Mamiga Navoiy qay darajada ko'ngildagi niyat va oldingizga qo'ygan maqsadga aynan shu qovizida millionda erish oldingiz? Endi yoki bir armonlar bormi? Boshda san'at institutiga topshirsam o'sha niyatim bo'lardi. Uni ham keyin bakalavr tugatganimdan keyin topshirganman. Meni o'zimni o'zim uchun baholash niyatim bo'lgan. O'sha paytda bu yerda do'stim Alisher Uzoqov bilan yaqin edik. O un bilan yani maslahatlashib, imtihon jarayonlarida yordam bergan, bevosita Farruh aka egam berdi, sozimiz bilardi, shubha shovozlarda ular yordam bergandi, teatralnikka topshirib kirganman. Lekin o'qimaganman kontrakt bo'lgani uchun. Chunki bu yerda magistraturaga ham topshirib qo'ygan edim. Endi bizani oilada umuman san'atdan odam bo'lmagani uchun yana o'qish davom ettiramiz. Faqat o'zim uchun xulosa qilganmanki, demak, qo'limdan kelar ekan. Ya'ni istasaki odam erishar ekan shu narsaga deganmiz. Agar peshinga nasib qilgan bo'lsa, o'sha payt
2005 yıl nasib qilgan bo'lsa, shunda ham xalqqa e'tiborga tushaman, mehnat qilsam degan niyatim bo'lgan. Men o'ylaymanki, bu noto'g'ri ketmadi. Hech ham o'ylaymanki, armonim bo'lgani yo'q. Yonimda yaxshi insonlar bo'ldi. Yaxshi ustozlar bo'ldi. Hayotga tayyorlashda ham, hayotda juda o'rni katta qavazani ham, million jamoasini ham umuman shu sohani, shu hobbini desam bo'ladi. Juda o'rni katta, hayotda o'rnimni topishda ham bevosita aytamanki, shu hozirgi kundagi kasbimni ham topishimda rahbarlar bilan shu yo'l orqali tanishganmiz, shu sababchi ham bo'lgan. Shu kungacha alhamdulillah ishlab kelyapmiz. Bu ham san'atni ham barobar olib keldik shu paytgacha. Xudoga shukr. Armonim yo'q. Faqatgina shu do'stlarimiz bor, hammamiz yonimizda, hammamiz bundan keyin ham o'sha do'stligimiz doim oxirgacha bo'lsin. Sog' salomat bo'lsa hamma yaqinlarimiz bo'ldi, asosi shu. Uyda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Ota-onamiz sog' salomat bo'lsin, asosiy shu. Milliondan ketishni taxminan bundan bir 3-4 yil yoki 5 yil avval qanaqa tasavvur qilgansiz? Endi bu birinchi qaror bari million jamoasi 2017 yil bo'linganda bo'lgan. Ketaman degan. Ketish. Butunlay ketishmi yoki Bravoga o'tishmi? Yo'q, butunlay ketish. Hech qachon menda qaysidir jamoaga takliflar bo'lgan. Biz bo'linmasdan oldin ham takliflar bo'lgan. Bo'lingandan keyin ham takliflar bo'lgan. Men hech qachon qaysir jamoaga alishtiraman degan niyatim bo'lmagan hech qachon. Chunki bevosita o'sha shovozlarda yurgan paytimizda ham bilmadim, menda jamoaga bo'lgan sadoqat kuchli bo'lib kelgan har doim. Ishtirok etgan bo'lsam, bittasi shovozda bo'lsa, bittasi mana million jamoasi. QVZ terma jamoasi endi umumiy deb oladigan bo'lsak, shunaqa, ya'ni boshqa jamoaga o'tish niyat bo'lmagan. To'g'ri o'tdi ham yaqinlarim bor, Bravoda qadrdonlarimiz bor, lekin bilmadim, xayolimdan o'tmagan bu narsa. O'sha paytda shunaqa bo'lganki, men o'rtada qolib ketganman. Nima qilishni bilmadim. Men faqatgina tarafdor edim, ya'ni birlashsin bo'lmaslik. Lekin shunaqa bo'lish kerak bo'lgan ekan. Shu balkim shuni yaxshi tarafi bo'lgan ekanki, hozirgi tarkib bilan shu shakllangan boshqa million jamoasi bor. Boshqa alohida muxlislarning ko'nglini olgan Bravo jamoasi bor. Har kim o'zini yo'nalishda, o'zini o'ylaymanki, muxlislar ham o'zini kumirlarini o'zi tegishli jamoalarda topdi. O'sha jamoalar ishtirok etyapti, qo'llab-quvvatlash davom etyapti va har ikki jamoaga ham yaxshi bo'ldi, o'ylayman. O'sha 2017 yildan beri boshlab kelingan bo'lsa, orada endi har xil vaziyatlar, har xil sabablarga ko'ra Davron bilan ko'p gaplashganmiz, ko'p maslahatlashganmiz. Orada ko'pgina tarkibda o'zgarishlar bo'ldi, ketishlar bo'ldi, yengilliklar juda ham ko'p bo'ldi. Kelgan va ketgan odamlar ko'p bo'ldi, lekin shuning ichida ko'p Davron bilan maslahatlashib endi shunaqa ham bo'ldiki, men oldin qaror qilib, mendan oldin ketgan sheriklarim ham bo'ldi. Uni boshlagandan keyin ancha bevosita uni siz bilasiz bu narsani. Endi shunaqa bo'lish kerak bo'lgan ekan. Shunaqa bo'ldi endi, nima deymiz? Bizani bu nasiba ekan-da, nasiba shu paytgacha ekan. Aytganimda shu jamoada oxirgacha yordamda bo'lib turaydi deb aytdim. Yana bitta savol, o'sha Kosmos o'z-o'zidan bitta jamoani kuzda beradigan konsertini to'xtatibdi. Million jamoasi kuzda konsert bermas ekan. Shunaqa o'zi mana sizlar maydonga kirib kelishlaringiz bilan qaysir jamoa o'zidan bilib, ey, mayli. Yo, anaqa emas. Ular bizaga, ular bizaga nima bor, joyini berdi-da bizaga. Ey, olinglar bizaga.
Ana qilyaptilar o'sha. Bizlar ayirmoqchimi? Sizlar chaqirdi. Endi boshqa savollar beraman senga. Bir ikkindan keyin qaysi ketdi? Demasa bo'ldi, qaysi ketdi? Qo'rqasizlarmi deb? Urushdir mas'ulasiz, ko'p odamlar. Bu hammasi hazil. Xo'p, bu konsert dasturi qay darajada tayyorgarlik ko'rdingizlar? Qay darajada o'zlaringizga yoqyapti chiqish? Nimalarni qilmoqchi edingizlar-u, nimadir bo'lmadi yoki o'xshamadi? Bu konsert menimcha hammani ko'ngli to'layapti, chunki qolgan konsertlardan farqi 100% jonli bo'layotgani hammaga yoqyapti. Kimnidir baribir o'ylagan niyati bo'lgan qo'shiqchi bo'lsammikan degan boshida. Zot mana qo'shiqchi ham bo'layapti, yumorist ham bo'layapti-da hammasi ichida. Bu konsertga nimalar qilmoqchi edingizlar, nimalar bo'lmadi dedingiz? Men sal totmoqchi edim. Sabti bo'lmadi. Kuzdagi konsertga borishim kerak, to'g'ri. Salta bo'lmadi, agar salta bo'lganda bu bo'lmasligi mumkin. Xudo xohlasa, kuzdagi konsertga va'da beraman. Salta otaman. Va'da, va'da. Salta otaman. Bitta konsert berarkanmiz-da. Bir kun. Yoki ikkinchi kun qilsinlar. Yo, bitta chiqish bo'lar, shuni qaytaradi. Bitta e'lon, keyin konsertga sevdin o'rniga bitta ishtirokchi olamiz. Joyma-joy. Endi mana shu konsert haqida ketyapti, to'g'rimi? Ikkita chiqardik doim. Har konsert ikkita chiqardik, bu safar bitta chiqamiz. Endi yaxshi bo'lsin deb kuchni ham berganmiz, shu bittaga beramiz. Endi ko'rsatasizlar, keyin chiqishlaringizni ham parcha-parcha berasiz. Shu mehnatingiz o'zlar baholaysizlar. Albatta, yo, zo'r chiqishi bo'ladi. Millionga qo'shilganingiz haqida menimcha hamma ham millionga qo'shilavermaydi, hammani ham qabul qilishmaydi. Qabul qilish jarayoni qanaqa bo'lgan? Oldindan o'zi menga taklif bo'lgan million jamoasiga, to'g'risi o'zi bu sohaga umuman meni yumoristik sohaga aloqam yo'q edi. O'z konservatoriyani bitirganman va boshlovchilik yo'nalishida o'zim faoliyatimni davom ettirib yurg'izaman. Davron aka tomonidan taklif bo'lgan va casting orqali qabul qilinganman. Casting bo'lgan hamma shu ustozlarimiz, Mirkomil aka, Alisher aka, Davron aka hammalarga birgalikda casting o'tkazib, shu sinovdan o'tganman. Million jamoasida qizlarga juda ham qiyin deyishadi. Agar balkim qiyin bo'lmaganda jamoani shuncha qizlar tark etmasdi misol uchun. Nima qiyinchiligi bor ekan? Endi bilasizmi Feruzaga qiyinchiligi yo'q. Albatta hammasi avvalambor insonni o'ziga bog'liq. O'zini shu o'zini qanaqa tutishiga, o'zini tarbiyasiga. Menimcha o'ylayman, kim ketgan bo'lsa bu jamoadan o'zini aybi bilan ketganmi bilmadim deysa. Mana biz kelyapmiz-ku, xudoy shukr, shu 4 ta konsertdan beri chiqib kelyapmiz. Avvalambor shu birinchi o'rinda odam o'ziga bog'liq deb o'ylayman. Sizga qanaqa qiyinchiliklar bo'lyapti va umuman boshqa faoliyatingizga muammo tug'dirayotgani yo'qmi? Ya'ni boshlovchilikka masalan. Yo'q, faoliyatimga muammo tug'dirmayapti, chunki boshida aytilgan bu plus bo'lsa bo'ladi, minus bo'lmaydi deb aytilgan. O'zi inson har taraflama o'zini sinab ko'rish kerak-ku. Hamma narsada o'zini sinab, ko'rib, bilib, juda ham katta tajriba oldim, o'rgandim, bilmaganlarimni bildim va o'rganib kelishda davom etyapmiz. Harakat qilishdan charchamayapmiz. Xudo xolisa oldinda hammasi. Kutinglar, kuzatib boringlar. Xo'p, bu safar Mirkomil aka ketyapti misol uchun. O'tgan safar Alisher aka ketdi. Bu ketishlar sizga qay darajada ta'sir qilyapti kayfiyatingizga? Albatta juda ham ta'sir qiladi kayfiyatimizga, chunki har doim repetitsiya jarayonlarida ham o'rgatishadi, yo'llarni ko'rsatishadi. Baribir ancha tajribaga ega insonlar, ham akamiz deylar, har doim hamma shu ijodkorlarimiz singillaridek qarashadi bizaga. Qo'ldan kelgancha yordam qilishadi, qo'llab-quvvatlashadi. Xafamiz to'g'risi ketayotganlaridan. Xo'p, yangi konsert dasturi nimalari bilan esingizda qolyapti? Yangi konsert dasturi har doimgidek yangicha rollar bilan, takrorlanmas chiqishlar bilan esda qolarli bo'ldi. Shahlo bilan qay darajada yaxshi chiqishib keta oldingiz? Qay darajada o'sha partnersiz? Shahlo bilan juda ham yaqin do'stmiz. O'zi hayotda ham shu birinchi million repetitsiyasida tanishganmiz va boshdan sraz chiqishib, yaxshi do'st bo'lib, hayotda ham repetitsiyalardan tashqari, konsertdan tashqari ko'rishib, oilaviy bordi keldilarimiz bor. Biz endi YouTube'da bo'lmasangiz mumkin. Deji papa. Xo'p, mana bu dunyo
tajribasidan, umuman boshqa shunaqa platformalarni ko'radigan bo'lsak, u yoqda kontentlar o'sha kirib ko'rishga munosib, ya'niki qiziq bo'lganligi uchun kirib ko'rishadi va ommalashadi o'sha platforma. Xo'p, millionda endi o'z-o'zidan mana bitta qiziq kontent bor, kirib ko'rishga asos bor, ya'niki mana shu yangi konsert. Lekin boshqa kontentlar ustida shunaqa qiziqlilik darajasini ushlab turish uchun yetarli sizda mablag' bormi? Ya'niki bu baribir o'z-o'zidan mablag'ga borib taqiladi. Albatta, 1-iyundan boshlab 7 ta loyihani startini yo'lga qo'yish mo'ljallangan. Mana shu bir. Sentyabr oyini oxirigacha yangi loyihalar soni 16 taga yetishi kerak, sentyabr oyini oxirigacha. 16 taga yetishi kerak, ya'ni o'zimizga ham bizda hozir masalan texnikiy jihatdan qaraganda masalan kameralarimiz bor. Montaj stollarimiz bor. İşlash uchun masalan ofis ko'rinishidagi sharoitimiz ham bor. Ijodkorlarga biz boshqacharoq imkoniyatlarni beryapmiz. Ya'ni mana ko'rishlar soni falonchaga yetgandan keyin mana buncha gonorar. Ya'ni bu yerda oylik boshqa haqida emas. Ishla, o'zingni ko'rsat, promotoring agar yuqorini uradigan bo'lsa, daromading o'shanga yarasha bo'ladi. Ya'ni bu loyihani yo'lga qo'yishimizdan maqsad ham asosiysi shu bizda hozir juda ko'pchilik ijodkorlar rezultatga bog'lanmaganda. To'g'ri. Haligi davlat tashkilotlarida, madaniy tashkilotlarida ishlaydiganlar ko'pchiligi oylikki ishlashadi. Lekin o'zini ko'rsataman, men rezultat ko'rsatishim kerak deganlar nar borsa YouTube'ga bog'langan. YouTube shu Ukrainadagi urush sababli Rossiyaga monetizatsiyani o'chirib qo'ygandan keyin juda ko'pchilik mana shu YouTube'da pul topayotgan bloggerlar, intervyuerlar va juda ko'p kanallar vabshe jabr ko'rdi. Ha, jabr ko'rdi. Masalan, 10 so'm pul topayotgan bo'lsa, 2 so'm, 1.5 so'm bilan qanoatlanishyapti. Ha. Shuning uchun bu yerda bizani o'zimizdan platformani yo'lga qo'yishimiz kerak. Bitta narsani tushunish kerak. Bu yerda haligi gap bizani pul topishimizda ham emas. Gap bu yerda boshqa narsada. Mana 10 yildan beri bizga tosh otishadi. Men shu millionni ish qilib yo'q qilib yuborishsa-da, iloji bo'lsa-da, iloji bo'lsa ba'zi odamlar uchun million bo'lmasa-da. Ano masxaravozlar, bachkanalar u yoqda, bu yoqda deyshadi. Shu jamoani endi boshlagan paytlarimizda sizlar faqat ummonni ustidan kulishni bilasizlar deyshdi. Keyin ummonni ustidan umuman hazil qilmaymiz deb jamoani ichkarisida kelishdik. Keyin sizlar faqat shu chakvogarlarni ustidan hazil qilishni bilasizlar deyshdi. Abdulla Qurbonov ustidan hazil qilishni bilasizlar deyshdi. U mavzularni ham umuman murojaat qilmaymiz dedik. Keyin vaqt o'tgandan keyin shu 18 plus temaga ko'p murojaat qilsinlar dedi. Keyin uni ham bitta konsert umuman 18 plusga murojaat qilmadik. Keyin million zerikarli bo'lib qoldi deyishni boshlashdi. Xullas haligi fikr bildirayotganda bir taklifi bo'lsa-da orqasida. Biz hozir xohlayotgan narsa nima? Ijodkorlarga yo'l ochish kerak. Agar million bo'lmasa, bu bo'shliq to'lib qolmaydi azizlar. Bu bo'shliqqa ertaga sizni bolalaringiz comedy club ko'rib to'ldirishadi. U undan ham qo'rqinchli bo'lishi mumkin. G'oya jihatdan ham boshqa hamma taraflar. Hozir masalan YouTube'da ko'pchilik o'tiribdi, lekin YouTube'da farzandingiz ko'rish kerak bo'lmagan kontentni hammasini chegaralay olasizmi? Chegaralay olmaysiz, filtrlay olmaysiz. Agar misol uchun Million TV bizni o'ylagan natijaga boradigan bo'lsa, bu o'zbek xalqi uchun, umuman jamiyatimiz uchun yaxshi bir foydali kanalga aylanadi. Va bundan ijodkorlar ham, ko'rayotgan tomoshabinlar ham manfaatdor bo'lishadi. Chunki yaxshi sifatli kontent ko'rishga o'zbek xalqi tomoshabinlari munosib. Lekin bu kontent qanday ishlab chiqariladi? Tabiiyki, yaxshi saviyali ijodkorlar bilan. Mana shu ijodkorlarni imkon darajasida ko'proqini birlashtira olsak, yaxshi bir tomoshabin uchun yangilik bo'ladigan platforma yuzaga keladi. Bu platforma umumiy o'sha IT sohasi shunaqaki, doimiy u 100 yil agar faoliyat yuritadigan bo'lsa, 100 yil unga o'sha IT ishlar qarab turish kerak, 100 yil ish bilan band bo'lish kerak. Taxminan qancha sarmoya ketdi?
tashkil bo'lingandan endi bu yog'i yana ketaveradi u. Bu oxiri menimcha yo'q. Lekin shu vaqtgacha. Shu kungacha unaqa katta pul ketmadi. 60 mingcha ketdi shekilli. 60 ming. Lekin eng katta investitsiyalar hali oldim. Oldim deb. To'g'ri. Millionni bir necha konsertdan buyon o'sha qiz bolalardan asosiy rollarni ijro qilyapsiz. O'zi hamisha aytishardi, o'sha qiz bolaga juda ham qiyin. Umuman millionda juda ham qiyin va buni o'sha bir necha marta bilganmiz. Ko'p qizlar jamoani tark etgan har xil sabablarga ko'ra. Xo'p, nimasi jihatdan qiyin ekan millionda rol ijro qilish? Umuman million tarkibida bo'lish? Yo'q. Qiyin degan jumlaga qo'shilmayman. Shaxsan men umuman qiynalganim yo'q, chunki men o'zim yaxshi ko'rib muxlislik qilgan akalarim bugun ularni shogirdi desam bo'ladi. Shogirdi sifatida chiqyapman. Umuman qiynalayotganim yo'q. Qiynalayotgan joylarimga o'zlari yordam berib, faddishga qilishadi. Misol uchun qayerlarda, nimalarda qiynaldingiz? Misol uchun, xo'p, o'tgan yil Yulduz Usmonova obrazida juda ham qiynalganman. Birinchi, ikkinchi kunlari ham qiynalganman sahnada. Kelgan davron ekan o'zlari chaqirib, nima uchun bunaqa deyotganim, nima demoqchiman tagida hammasini tushuntirib, keyin Mo'min aka, Ma'ruf aka, Sarvar aka hammasi birgalikda Mirkomil aka, ustoz tushuntirishgan. Shu keyin tushunib o'ynaganman. Shu 4-chi, 5-chi kunlarda tushunib o'ynaganman. 5 kun rozi bo'lasizlar tushunib o'ynaganim uchun. Shu taraflama menga qulay. Shu taraflama menga katta padishga qilishgan. Qiyinchiligi yo'q. Bu konsert dasturi, ya'ni yangi konsert dasturini nima qiyinchilik taraflari bo'ldi? Qiyinchilik taraflari ustoz bizani tark etyaptilar, shu. Qiyinchilik tarafi shu. Boshqa qiyinchilik tarafi yo'q. Million 10 yoshga to'ldi. Umri bundan ham uzoq bo'lsin. Nasib qilsin yana shu akalarim bilan birga ishlash. Ustoz qolganlarda juda ham yaxshi bo'lardi. Biz yaxshi ko'ramiz ustozni. Shu million baribir million. Instagramda ham juda faolsiz. U yoqda ham o'sha zo'r rol ijro qilasiz, kutilmagan. Obrazlaringiz ham hammasi va men o'ylaymanki, o'ziga yarashgan hammasi. Xo'p, bir-biriga xalaqit qilib qo'ymaydimi? A million bilan. Million va Instagramdagi aktrisalik, vaynerlik faoliyati, blogerlik faoliyati. Yo'q. Bu safar 4-chi chiqishim bo'lsa, million konsertida umuman xalaqit bergani yo'q. Repetitsiyalarga ham, syomkalarga ham, Instagramga ham, videolarimga ham uspet qilaman. Isbot. Men hech qachon kechga qolmaganman. Hazillashyapti. Ha. Yana necha yil o'sha millionni tarkibida o'zingiz ko'ra olasiz? Endi umri avvalo juda ham uzoq bo'lsin millionni. Agar men kerak bo'lsam akalarimga har doim birgaman. Tayyor. Tayyor. Umrimda birinchi bor, ikkinchi. Umrimda ikkinchi bor. Bu qaror ham o'tgan safar bo'ldi, lekin Alisher do'stimiz qaror qilgandan keyin menimcha men ham bo'ldi deb aytsam, men ham Davron, men ham tugataman desam, bu menimcha juda og'ir paytda nima deydi, yiqilgan odamga yana og'irroq bo'lardi. O'sha qiyin jarayondan o'tishimizga bar yonida turish kerak edi, men shuni deb o'yladim Davron bilan gaplashib. Menimcha o'sha qiyin imkoniyatdan ham o'tib oldik. To'g'ri, juda sinovli keldi, juda og'ir keldi. O'zimiz ham bilamiz. Mashu umid ketganidan keyin, Alisher ketgandan keyin har doim bo'lgan bu qiyinchilik. Mendan keyin ham bo'lsa kerak bu qiyinchilik, lekin o'ylaymanki, har doim inson qilgan ish odam inson qilgan ish inson qila oladi. Faqatgina bir sal boshqacha yondashish kerak, boshqacha yangi loyihalar bilan, yangi o'zgacha ko'rinishlar bilan chiqsa. Menimcha, men o'ylayman, bolalar ishonch oqlashadi va bunga tayyoram deb o'ylayman. Shu 3 yil, 4 yil meni
ketishimga bo'lgan pishim bo'lsa, 3 yil 4 yilda kelib kelgan bolalarni ham mustahkam o'rnashib pishishiga katta zamin yaratdi deb o'ylayman. Men hozir bolalar tayyor deb o'ylayman bu narsaga. Sizni jamoadan ketishingizni muxlislar, jamoadalar, hattoki mana jurnalistlar ham shu qadar xohlashmayaptiki, sizni ketirayotgan sabablaringizni qabul qilishmayapti yoki bir kattaroq sabab kutishayotgandek-da. Endi taxminan bilamiz o'zi, bunaqa bir jiddiy bir sabab yo'q. O'zingiz o'sha shu vaqtgacha deb nima qilgansiz va eng ma'qul vaqtni shu vaqt deb bildingiz va shu orqali ketyapsiz. Lekin hech kim qabul qilmoqchi emas bu sabablarni. Shuni sezyapsizmi o'zingiz? Endi bilaman, ko'pchilik baribir o'zida ko'nglida qanaqadir yaxshi ko'rgan umrizi bo'ladi. Shunga bog'lanib qolgan bo'ladi. Men o'ylaymanki, endi har vaqt o'z so'zini aytadi. Men bu jamoaga qo'shilganimda birinchi bo'lib o'sha tarkibda Davronga aytgan bolligi, un payt o'sha bir jamoa bo'lgan paytda, masalan 2013-yil o'sha payt aytganman. Qachondir kelib bizga ham shu jamoada yangi bolalarni chaqiramiz va biz o'rnimizni bo'shatib beramiz degan niyat bo'lgan. Vaqt soati keldiki, shu paytga kelib shu narsa bo'yapti. Buni to'g'ri qabul qilish kerak. Menga ham oson bo'lgani yo'q bu narsa qaror kelishga, lekin endi shu qaror qabul qilinda jamoa qarorimni hurmat qildi. Kimdir uchun jiddiy master, men o'zimda ancha muddatgacha, ya'ni ancha yoshgacha, mana biz bilamiz, masalan Mirzabek Xolmedov, Hojiboy aka, Hojiboyev rahmatli, Obid aka Hasanov rahmatli. Barchaligi misol uchun shu necha yoshgacha faoliyat yuritishdi. Hozirgacha ustoz san'atkorlar faoliyat yuritishyapti. Meni ko'nglimda aytolmayman, meni oilamda unaqa san'atkor bo'lmagan. Meni ko'nglimda uzoq muddat shunaqa faoliyat yuritaman degan niyat bo'lmagan. Qachondir bari yoshligi issiqda. Ya'ni istagim shuki, bilmadim, odam yaxshi bir davri bo'ladi. O'sha tasavvurda, o'sha darajada ketgani, ko'pchilikning yodida qolgani yaxshi degan tushun. O'shunaqa deb bilaman. O'shunaqa bo'lgani yaxshi deb bilaman. O'shanga shu qaror keldim. Shu qanaqadir bo'shliq paydo bo'lmaydimi? Keyin hayotingizda misol uchun shunga ham ruhan, qalban tayyormisiz? Tayyorman. Endi bu bo'shliq to'ldirguvchi bor. Faqat ish emas, to'ldirguvchi bor. Aytadi-yu, hammasi Allohdan. Shu buni men qabul qilib bo'lganman. Shu. Jamoadagi qizlar haqida gap ketganida biz bu masalada aniq bir fikr berishga hali shoshmayapmiz degan bir fikrni bergansiz. Xo'p, hozir ko'ryapmiz, Shahlo Alijonova hamda Dilnoza Habibullayeva ketma-ket konsertlarda chiqish qilishyapti qizlardan. Xo'p, bular millionni to'laqonli a'zosimi yoki hali ham sinov muddatidami? Xo'p, millionni to'laqonli a'zolari ham o'zi sinov muddatida bo'ladi. Chunki men bo'ldi, komandadan ichkarisida men xohlagan narsamni qilishim mumkin degan xulosa hech kimda bo'lmasligi kerak. Raslabitsa qilishimiz kerak emas, bo'shashimiz kerak emas. O'z ustimizda ishlashimiz uchun nima imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, jamoaning har bitta a'zosi Mo'min Ma'ruf, Sarvar qatori, Dilnoza ham, Shahlo ham o'zining ustida ishlashda davom etish kerak.
yaxshilashi kerak bo'lgan jihatlar borligini ikkalovi ham yaxshi biladi. Men bu narsani ularga o'zim tushuntirishga harakat qilaman. Va ularni o'z ustida ishlashi hozircha yomon emas. Agar hali miyasida har xil xoyu havaslar bo'lmasdan rostdan e'tibor ishga qaratiladigan bo'lsa natijasi yomon bo'lmaydi. O'z umuman hech kimda agar butun fikri e'tibori ishga qaratilsa yomon bo'lmaydi. Kosmos jamoasi juda zo'r chiqyapti. O'tgan safar ham buni aytgan edim, bu safar ham juda zo'r chiqdi. Nisbatan kamroq vaqt berilgan ekan bu safar va aytayotdingiz, kulda konsert bo'ladi. Xo'p, qanaqa bo'ladi? Nech kun bo'ladi taxminan? Ushular ham baribir menimcha reja qilingan avvaldan shu tarafdan. Xudo xolisi 9-10 oktyabr kunlari. Kosmos jamoasining birinchi konserti bo'lishi kerak. Tayyorgarlikni bolalar boshlab yuborishgan. Tayyorgarlikka xalaqit bermasligi nuqtai nazaridan ham ularga bitta blok ajratilgan edi. Asosiy kuchi o'zlaringni konsertlaringga qaratuvlaring. Bu millionni yubileyi, million kuchini ko'rsatish kerak bu yerda deganidik. Keyin o'zi bitta blok bo'lishiga sabab ham o'zi gap yo'qtiriyosi ham ishtirok etish kerak edi. Lekin konsert to'laqonli jonli ijroda bo'lgani uchun gap yo'qtiriyosi odatda o'sha Hojiboy Tojiboyev gaplaridan fonogramma sifatida foydalangani uchun bu narsani texnik imkoniyati bo'lmadi. Bolalar jonli ijroda bo'ladigan bo'lsa nima namoyish etamiz deb aytishdi. Shu sababli gap yo'qtiriyosiga murojaat qilmadik. Lekin pauzalarimizni, antraktlarimizni menimcha yomon to'ldirganimiz yo'q. Kosmos jamoasi hozir o'zini ustida ishlayapti. Borgan sari o'sha meni g'oyalarimni, boshqalarimni, qarashimni, ko'rishimni yaxshiroq tushunishyapti. Va ulardan 1,2 million bo'lish talab qilinmayotganini tushunishdi. Ular kosmos bo'lishi kerak. Nazarimda hozir tomoshabinlar ham ularni kosmos sifatida ko'ryapti. Xudo xolisi tayyorgarlikni boshlashgan, agar hammasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa 9-10 oktyabr kuni Xalqlar do'stligida yana bir yakkaxon konsert qo'ya oladigan yangi jamoani yaxshi dasturiga guvoh bo'lamiz. Shunda million chiqmaydimi kulda? Yo'q. Yo'q. Bu kosmos sanaqasi bizi qo'limizdan kelganimiz yonligida turamiz, yordam beramiz. Assalomu alaykum. Aka, million jamoasining konserti, bu yilgi konserti 100% jonli ijroda bo'ldi. Endi bizni ham bosdi. Bizni har akamizga DJ'ga ish qoldimi, yo'qmi? Ya, qoldi albatta. Endi baribir bu o'sha jamoani, muzikali jamoani, nima uni boshqarish kerak. Hozir endi bitta o'zimiz ham hozir 8 kishi bo'lganmiz. Buni endi har birtasini qayerda nima qo'yib turish kerak, men tepasida o'zim turmasam bu qiynalib qolishadi. Bular ishlanmagan hali. Bunaqa menimcha ko'rmaganman. Bunaqa muzikani sansoq bilan o'sha konsertda, mana shunaqa konsertlarda ko'rmaganman. Birinchi marta bo'lishi menimcha plus tomonga ishladi. Ancha effekt berdi. Bundan keyin bundan yaxshi bo'lsa bo'ladi, xudo xolasa. O'zi nima deydi? Noutbukim otib yordim, to'g'ri. Shunaqa qiyinchilik bo'lmadi, zo'r. Mana sostav bilan ishlash, ayniqsa o'sha bir jamoamiz zo'r ketdi. DJ endi kulgu jamoasini yuragi desa ham bo'ladi, chunki u qanaqadir bu o'sha kerakli vaqtda kerakli musiqani qo'ymasa juda ham qiyin bo'ladi. Jonli ijroda endi baribir texnika emas, u qo'lda chalish kerak. Qanaqa qiyin yoki oson vaziyatlar bo'ldi? Endi avval tajribada bo'lmagansizda ham. Endi mana bunaqa bo'ldi. Endi biz repetitsiya qildik, ko'proq o'sha million mashi joyini 40 sezligin yomon qattiq xafa bo'laman, chunki bizani orqadan turib nima deydi, ijod qiladigan ustunimiz bu odamdan. Qo'rqib ketdim. Men kelgan joyda 40 qasmiz. Bizani musiqiy sayqalchimiz deydimi? Masalan, o'zim nima bo'ldi? Musiqiy sayqalchimiz BJ Akesh. Rahmat, rahmat. Senga kattakon rahmat. Men ham juda hurmat qilaman. Juda qattiq. Ideya ham qiladilar, muzika ham qo'yadilar. Bu odam bo'lmasa ham bor-ku, hozir o'ta ekansiz.
Çünkü şivoy bo'lyapti. Mendan ham mentor olinglar. Ha, xolos, savolga qaytamiz aka. Ano, menimlar shu repetitsiya qildik ko'proq, shu nomerlarda birinchi bo'lib ko'rib oldim-da, keyin borib o'sha sostav bilan ishladik, birinchi ishlab oldik. Shu tugay degan gaplargacha daje o'zim yotlab o'ynadim, o'shanga qarab ishlab oldik, xudo xolisa, keyin endi boshda birinchi, ikkinchi kun sal qiynalishdi, bu yo'q, yaxshi. Qo'rqmasan. Chunki sostavni o'zi yotlab olgan. Qaysi gapidan keyin qaysini muzgan qo'yishim kerak, o'sha yotlab hammasi yo'liga qo'yib olindi, xudoga shukr. Avval texnik muammolar bo'lardi. Hozir qanaqa bo'ldi? Hozir yo'q texnik muammo. Texnik, ha, chunki bula qo'yapti muzgan, men qo'ymayman. Men qo'ygandim, muammo bo'lardi. Biznes ham yo'q, Toshkentni umuman shunaqadan farqi yo'q. Xo'p, Ruslan aka, konsert qanaqa bo'ldi? Men bu konsertdan har doim yengillik kutaman. Oddiy bir so'z bilan aytganda, zamon bilan ham nafas. Bilasizmi, odam oilaviy yo tashqaridagi kasbidagi muammolarni unutadi bu konsert kelganda. Mana shu 2 soat davomida odam haqiqatda buni o'zining ichiga olib kirib ketib, mana shunaqa qilib bo'ldi endi boringlar uyingizga deb kayfiyatni ko'tarib chiqarib yubora oladigan guruh va buni jamiyatdagi har xil endi yangi jamiyat, yangi jamiyatda qanaqadir o'zgarishlar, kamchiliklar bo'ladi, boshqa o'sha jamiyatga qo'rqmasdan dadil oyna tuta oladigan men nazarimda yagona mana shunaqa yumoristik yoshlar kulgu jamoasida o'shanga bunaqa jamoa menimcha bitta bo'lsa kerak deb o'ylayman, chunki zamonni his qilish, zamonni kuzata bila olish, bugungi kunni sadosini kimdir gapirish kerak san'at tilida. Bilasizmi, faqat qo'shuvlar orqali emas, boshqa bular dadil gapiradigan, men o'ylaymanki, yagona guruh mana shu bo'lsa kerak. O'shanga har bir konsertlarida men nimadir kutaman, o'sha narsani olaman. Chunki nafaqat kutganimni, kutganimdan ham ko'proq men uchun kutilmagan yangiliklar, men o'zim uchun ko'p yangiliklar, jamiyatdagi balki men ko'rmay qolgan trendlarni, yangi trendlardan boxabar bo'laman. Chunki zamon bilan ham nafas bo'lish kerak. Baribir bu jamoa boshqacha jamoa. Bunaqa jamoa yo'q. Men o'z ko'p jamoalarga aniq qiziqmayman, lekin har yili bir marta konsertga kelsam, mana shu dargohga faqat million jamoasining konsertiga kelaman. Boshqa planlarimiz ham bor. Xudo xolisa, million bilan birgalikdan? Million kino degan bir film olmoqchimiz, ha, yaxshi komediya hozir yozganmiz. O'shani rejalashtiramiz. Shu konsert tugagandan keyin xudo xolisa shunaqa niyatimiz bor. Ya, ya, men tushunaman. O'rtoqlar, prosta hamma narsaning vaqt soati bor. Men o'yladim, men uchun shu vaqt soati mana hozir. Bitta jamoa muxlislariga 10 yil ichida tashlab ketish mumkin bo'lgan hamma narsani tashlab ketdi nazarimda. Assalomu alaykum aka, salomatmisiz, omonmisiz? Rahmat, zo'r. Men yo adashdim, yo adashmadim, yig'lab chiqdingiz konsertdan. Aka, maylimi, keling. Yo'q. Yig'lab chiqdingizlar konsertdan. Hamma kulib chiqish kerak edi, boshqa edi. Menimcha sizlar yig'lab chiqdingizlar. Biz endi to'g'risi Mirkomil bilan o'sha qo'noqlar zukkola paytdan juda ham yaqin qalin o'rtog'imiz. Qalin 2005-yildan bir. Shuning uchun men uchun men million jamoasida Mirkomdagi yaxshi ijrochini bilmayman. Mirkomildagi nima deydi, universal ijrochini bilmayman. Shuning uchun nafaqat million jamoasi, balki butun o'zbek san'atini bunaqangi yaxshi inson. Birinchi navbatda insoniyligi u odamni ijrosi mantiqda bo'lsa, insoniyligi u juda ham boshqa joyda. Shunaqa inson tark etayotganidan haqiqatda ta'sirlandim, to'g'risi. Men bilmagan edim, to'g'risi kutmagan edim.
Yig'lis ko'zingizga yosh keladi, qanaqa kelmaydi. Shu Mirkomilga endi hayoti davomida albatta faqat yaxshiliklarni tilaymiz. Omad tilaymiz. Omad tilaymiz. Million jamoasiga sabr tilaymiz. Juda ham katta anu bundan oldingi yo'qotishlar qanchalik bo'lgan, misol ularga ayon bizga qorong'u, lekin bu yo'qotish juda ham katta bo'ldi. Mani fikrim, shaxsiy o'zimning fikrim. Biz uchun Mirkomil endi legenda. Shaxsan men uchun ha albatta endi legenda inson. Shuncha ko'zimga yosh keldi. Chunki qadrdonim ancha yildan beri birga ijod qilganmiz, birga ishlaganmiz ancha yildan beri. Yaqin do'stmiz. Shunga bilmayman. Bosh jamoa tark etgan, jamoa ishtirokchilari tark etganda shunaqa. Unchalik bo'lmardi. Ha, e'tibor ham berilmagan. Ha. Lekin Mirkomil uchun men Mashin inson uchun. Mashin inson uchun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammani yig'latdingiz. Legenda. Buni o'zini ichi qanaqa yig'layotganini bilmaysizlar-da, o'zini ichi. Uni san'atni, nonini yegan, sahnani yaxshi ko'rgan inson. Bitta narsani aytib ketaman, balki gaplarim uzun bo'lar, balki kesib tashirsizlar, bilmayman. Prostachi, bizi qunoqlar, uzukkolar o'ynab yurgan paytimiz hech qaysi institut, hech qaysi anaqa studentlarni, talabalarni, ya'ni komandalarni poddershka qilmas edi. Pul yutug'iyu, boshqayu biz sahnani yaxshi ko'rganimiz uchun chiqardik. Prosta sahnani yaxshi ko'rganimiz uchun. Kerak bo'lsa yonimizdan rasxod qilib, manfaat bo'lmagan ish. Shuning uchun biz sahnani shu darajada yaxshi ko'rardik. Shuning uchun buni ichi hozir. Bu muxlislar uni tushuntirib bera olmayman. Uni gap bilan gapirib bo'lmaydi. Buni ichidagi o'tayotgan narsani buni o'zi biladi. Sağ olayla. Kosmosla boshlovchi kim bo'lar? Boshlovchi masalasi deyarli hal bo'lgan. Bu endi QVZ'ni, yumoristik jamoalarni kuzatib boradiganlar uchun yengillik bo'lishi mumkin. Lekin men aytmayman hozir. O'zingiz bo'lmaysiz demak. Men sahnaning ortida, pardaning orqasida bo'laman. Men ta'm bilmayman, konsertgacha hali ko'p vaqt bor. Ko'p o'zgarishlar bo'lishi mumkin albatta. Konsertdan oldin konsert haqida gapirmayman-ku, bilasiz Feruz. 2013-yildagi millioni tarkibidan faqat siz qolyapsiz-da hozir. Sizam Vyjevshiy. Sizam qachondir ketishingiz mumkinmi milliondan? Ha, qachondir. Aniqrog'i million sahnasidan ketishingiz mumkinmi? Xo'p, hech qaysimizni bog'lab bermagan bu birinchisi. Nafaqat millionga, balki umuman hayotda hech narsaga, bu dunyoda hech narsaga bog'lab bermagan. Bo'lishi mumkin, hamma narsa bo'lishi mumkin. Agar sahnasidan ketgan taqdirimda ham sahna orqasida dirijor sifatida turaman deb o'ylayman. Kimga topshirilganda ham munosib izdoshga topshirib keyindi. Keyin haligi bo'ladi-ku, masalan, torta olmayotganingizni his qilgan paytingiz ketishingiz kerak. Boshqa ish bilan shug'ullanish kerak-da. Agar sizdan yaxshiroq torta oladigan odam bo'lsa, yo'l bo'shatish kerak. Shu. Tayyormisiz shunga ruhan, qalban? Men mendan zo'ri chiqsin, misol uchun men suda bo'lsam, ertaga ham bo'shataman. Men eng zo'rman demayapman, ta'o. Bizda anaqa kommentda bir xillar anov. Kechirasizlar, bir g'alcha odamlar o'tirgandek bo'ladi, bir xillarida, haliga hammasi emas. Hozir shu gapimni ham tushunmaydigan g'alchalar bordi. Ko'rdinglarmi, mana shunaqa deyapti bu. U sen shunaqa eshitging kelyapti, men unaqa demayapman. 10 yil, bundan 10 yil keyin million qanaqa bo'ladi taxminan? 1 yildan keyin qanaqa bo'ladi? Biz endi taxminan ko'rishimiz mumkin, 30 yildan keyin qanaqa bo'lishini ham kuzatishimiz mumkin. Taxminan tasavvur qilishimiz mumkin, lekin bu hayot nepredskazuemy, oldindan taxmin qilib bo'lmaydi. Ruslarning yaxshi maqola ham bor-ku bu haqda. Shu? Yo, bu aytmoqchi bo'lganim, endi baribir kimdir bilar, kimdir bilmas, kimdir tan olar, kimdir tan olmas. Davron Kabulov turibdiki, o'sha millionni boshida, million ham shu paytgacha kelyapti-da. Endi biz shunaqa o'ylaymiz, yoki men shunaqa o'ylayman aniqrog'i. Xo'p, qay darajada hafsalangiz o'sha yana bir 10 yillarga yetadi? Mani hafsalam 30 yillarga ham yetadi.
lekin Davron Kabulov borki million bor degan narsaga men to'g'risi sifat aytayapman. Prodyuser sifat aytayapman. Xo'ch prodyuser, xo'ch boshlovchi, xo'ch ishtirokchi. Men u fikrga qo'shilmayman. Chunki haliga hech qaysimiz bog'lab bermagan baribir. İkincidən bu nərsə, bu nəqə fikir əgər mən də bolərgən bəsə, boldu bu, kibirgi kirbi, kirbi öldüm deyəni. Hormat bələn, milyon!